Kanalimiz obunachilari uchun kichik e'lon. Do'stlar, biz yangi loyihani yo'lga qo'ydik. Endi siz biz bilan birga pul ishlashingiz mumkin. Buning uchun siz barcha uchun foydali bo'lgan Android dasturlarini bizning Telegramdagi maxsus guruhimizga yuborasiz. Va biz u dasturdan foydalansak va barcha uchun foydali deb bilsak, sizga ma'lum miqdorda pul to'laymiz. Maxsus guruh manzili video ostida. Albatta, buni e'tiborsiz qoldirmaysiz degan umiddaman. Assalomu alaykum azizlar, sizlar bilan Hojirov kanali. Bugun biz sizlar bilan smartfonlarni masofadan turib boshqarishni o'rganamiz. Albatta, bundan oldin kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang, videomizni esa oxirigacha ko'ring. Bo'lmasam biz boshladik. Azizlar, bugun bizlarga kerak bo'ladigan dasturimizning nomi Remote Bot dasturi. Bu dasturimizda oddiy va pro versiyasini siz bemalol bizning Telegramdagi Time kanalimizdan yuklab olishingiz mumkin. Bu dasturni siz boshqarmoqchi bo'lgan smartfoningizga o'rnatasiz va u smartfonni qisman bo'lsa-da boshqarasiz. Bu dasturni o'rnatganingizdan so'ng siz ba'zi narsalarga ruxsat berasiz dasturga kirib. Barcha shartlarni bajarib bo'lgandan so'ng Продолжить tugmasini ustiga bosasiz. Keyin dasturimizning asosiy oynasi ochiladi. U yerga Telegram yoki Viber bot token kodini kiritasiz. Ma'lumot uchun dasturimizdan to'liq foydalanmoqchi bo'lsangiz, siz avvalo Telegramdan bot ochib olishingizga to'g'ri keladi. Bot yaratish qiyin emas, siz bemalol bot fazerdan foydalanib botlar yaratishingiz mumkin. Bot yaratganingizdan so'ng sizga token kod beradi, o'sha kodni bu yerga kiritasiz va zapustit tugmasini ustiga bosasiz. Bosganingizdan so'ng dastur ishlashni boshlaydi, keyin siz bemalol botga startni bosasiz. Startni bosganingizdan so'ng dasturga kod yuboriladi, siz kodni botga yuborishingizga to'g'ri keladi. Kodni yuborganingizdan so'ng siz bemalol bot orqali dasturni o'rnatgan smartfoningizda boshqarishingiz mumkin. Botdan turib siz ko'plab ishlarni bajarishingiz mumkin. Misol uchun siz dasturni o'rnatgan smartfoningizdagi rasmlarni ko'rishingiz mumkin, videolarni ko'rishingiz mumkin. Xohlasangiz musiqalar qo'shishingiz mumkin, yana ko'plab ishlarni bajarsangiz bo'ladi. Yana siz bot orqali bu smartfonda rasm tushirishingiz mumkin, xohlagan kamerangizdan. Yana ovozni yozib olsa ham bo'ladi. Yana siz qo'ng'iroqlar tarixi, yana kontaktlar, yana ko'plab SMS'larni o'qishingiz ham mumkin. Juda qiziqarli bot. Sizlar ham foydalanib ko'rishlaringizni maslahat beraman. Endi dasturimizning kamchiliklariga kelsak, dasturimizning kamchiliklari shundan iboratki, siz bot orqali qanday amallar bajarsangiz, dastur orqali bildirishnomalarga nima amallar bajarilayotganligi haqida ma'lumot berib boriladi. Ya'ni siz nimalar qilayotganingizni smartfon egasi bilib turadi. Albatta, buni inobatga olasiz degan umiddaman. Agar siz bildirishnomalardan bloklab qo'ysangiz, dasturni bildirishnomalarga chiqmaydigan qilib qo'ysangiz, dastur ishlamaydi. Albatta, buni ham inobatga olasiz. Azizlar, bugun biz sizlarga sharh haqida ma'lumot bermoqchi edim. Ma'lumotlarimiz siz uchun foydali bo'ldi degan umiddaman. Agar video rolik yoqqan bo'lsa, like bosib kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Agar siz videomizni shu joygacha ko'rgan bo'lsangiz, siz bizning haqiqiy obunachimizsiz. Haqiqiy obunachilarimizni biz hurmat qilamiz. Siz kommentariyaga omad deb izidan o'zingizni qiziqtirgan savollarni yozib qoldiring. Biz chin dildan savollaringizga javob beramiz. Sizlar bilan Ahojirov kanali bo'ldi. E'tiboringiz uchun rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha omon bo'ling.